Assalomu alaykum, hurmatli buqa ishqibozlari, chorva house obunachilari. Fasozlar bazmi boshlandi. Biz, ya'ni Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbayda joylashgan Fazliddin ukamizani fermasidan video obzori boshladik o'rtoqlar. Mana. Narxnomalariga o'zingizlar baho berasizlar, sifatiga, kash sifatiga layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, buqa olaman deb niyat qilib Pasozni kutib turgan akalarimizga iltimos qilardik. Shunda patizasiya qilsanglar. Assalomu alaykum Odil aka. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Odil aka, mana xudo xolisi va'da qilgan buqalarimizni birin-ketin kelishni boshladi. Aha. Xo'p. Bu yerda 30 ta Greenfordimiz bor Odil aka. Avlikolimiz bor, Angusimiz bor. Birin-ketin ko'rsatishni boshlaymiz Odil aka. Sortlari bor. Tarozga chiqib qo'yadiganlari ham bor. Yo'q, tarozga qo'yganimiz yo'q aka. Ha. Hammasi patsoz molni olib keldik. Nari kattalari-chi, kattalar. Gaplashamiz aka, ularni ham misol uchun 16 milyon, 17 milyon limonlar var yo tarafta. Bu yoq qoramizda aka 12.5 dan boshlanadi, 14.5 gacha men molimiz bor. Odil aka odamlar yeb ichishini so'raydi. Yerda yotgan beydan teriyapti. Qarang aka. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Mana sizlarga ko'rsatib yuring siz endi. Ular charchoq chiqmagan. Aka bitta mana mollarni orqasini bitta mana qator turganini olib qo'ying. Mana yolg'on gapirmaymiz. Haqiqiy mana originallari keldi. Ichida bor bitta yoki ikkita shoxli variant. Hozir aka endi guruch kurmaysiz bo'lmaydi aka. Hamma narsa bo'ladi. Mana. Qayda bor mana buni turq suvini. Cho. Shu orqasini olib ko'rsataylik. Mana, do'stlar. Cho. Originallar. Bu etapda hozir necha pullardan boshlanyapti bu zagon? 12.5 milliondan boshlanadi bu zagon. 12.5 milliondan 14.5 milliongacha. 14.5 milliongacha. Mana. Bitta olib ko'rsatamiz endi mana ichlari ham. Endi odamlarga aka qimmat ko'rinishi mumkin, tuyulishi mumkin. Mol videoda aka kichkina ko'rinishi mumkin. Kelishsin, ko'zlik bilan ko'rishsin aka. Misol uchun 14.5 deganimiz bilan 14.5 ga baraka bo'lib ketmaydi. Xayr barakasi bor aka. Mana. Bitta o'tkazib. Mana aka, mollarni bemalol ko'raversin. Orqalarini ham ko'rib. Kecha kechqurun tushgan aka mollar, hali charchoqi chiqmagan. Va xolisi ichida oqsil, oyoq og'riyotgan, mazasi bo'lmayotgan mollarimiz yo'q. Bemalol ko'raversin odamlar. Bular qanaqa naqd deb operatsiyasini? Farqi yo'q aka. Farqi yo'q. Naqdga farqi yo'q. Farqi yo'q. Kelishadi, tanlashadi aka. Ko'rishadi. Davay. Mana orqalari ham to'rburchi. Bitta o'tkizib ko'rsataylik. Bo'ldi. Hop, bizda assortiment Greenford, Avlikol. Avlikol va Angus. 10 dona Angusim bor, aka. Buni ham ko'rsatamiz video davomida. Cho! O'tkizing bitta qayda. Mana bitta ko'rib, o'zingizlar baho beringlar. O'rtamam kichkinasi necha pul mana shu o'tayotgani? Qaysi? Mana shu. Aka 12.5 nima deb 12 millionga beraman. Bunisi. Uni ham ketadi, aka. Bularchi mana bitta o'tayotdi-ku. Prosta narxnomalarni mamchi demas bitta ikkitasini aytinglar bo'lmasa qaytaraman. Hali notori uchun qo'y. Aka mana 14.5 millionlari. 1. Mana 2. Mana bucha mana jononchi mana mana. Bu jononga aka 13.5 berishsin. 13 berishsan aka. 13. Mana kattaga katta 14. 14. Men buni ajratorsam bo'lardi-ku. Endi aka misol uchun kecha kelgan hali ishlamaga supet qilmadik. Xudo xolis mana bugundan yig'im terim boshladik seloslarni urishi. Xudo xolisa. Ha, aka endi ko'raversizlar. Mana. Mana aka bundoq rad ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Haqiqiy lola qizg'aloq degani mana shular bo'ladi o'rtoq. O'zingizlar boqib, aka maza qilasizlar men olganimdan. Odil aka fermada molimiz. Xo'p, uni ham aytib ketinglar. Nechta bosh bor? 98 ta bosh bor aka. 98 ta molim 8 milliondan boshlanadi. Xo'p, 16.5 milliongacha qilib beraman aka. 8 milliondan 16.5 milliongacha. Patsoslarning narxicha. Patsoslarim narxi aka aslida sotiladigan molim 13.5, 13 atrofida bo'ladi. Xo'sh, qara, endi narxini chiqaramiz. Sen aytganingni aytding, to'g'rimi? Xo'p. Faqat xafagarchilik bo'lmasin. Bo'ldi, bo'ldi aka, joningiz sog' bo'lsin. Nechi bosh bor shu yerda? Xo'p, adashmasam 30 ta bor. 30 bosh bor. Men 30 tasini bir joyga narxini faqat yopishtirib gapir. Ey, dastavkasi bo'yningda bo'lsin. Aka, qatgacha olib borib beribdi, olib yortilib bera olasiz. Men lekin dastavka qilib bera olmayman, aka. Ochig'ini aytaman. Misol uchun qilib beraman deyman, aka. Misol uchun mollimiz 14 million sotsam 14 million 200 ming deyman. Bekitmayman. Aka, hammasini bitta joyga olishsin, 13.5 million qilib beraman.
Xo'p, Samarqandgacha yo'q, Buxorogacha-chi? Samarqandgacha qilib beraman. 13,5 million Samarqandgacha. Haq halol ustiga dastlabkani pulini mindirmadim. Kelishsin, bitta joyga olasiz 13,5 milliondan aka. Toshkent viloyatiga bor. Bor aka Toshkent viloyatiga. Do'stlar, Navoda 4 ta 5 ta onlayn qilib savdo qilsak bo'ladimi? Bo'ladi aka. Nomerlarimizni bilishadi. Telegram, WhatsApp, hamma narsamiz bor aka. Qaraylik, 99lik kod bilan 82114 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lansanglar do'stlar. Mana shu Fazliddin ukamiz bo'ladi. Bizning ofitsiyani hozirgi dilerimiz shu bo'ladi. Ye xo'jayin. Shu yigitni o'zi borib gap yo'q, olib kelgan mollar. Endi Avlikollarga o'tamiz. Undan keyin Angislarni ko'rsatamiz. Odilaki videodan uzoqlashmasin, xudo xolisi oxirida bitta bomba qilib beraman har doimdek. Bu yerda 30 bosh, ha? 30 bosh. Ketdi. Endi ko'rsatamiz hozir. Avlikollarga o'tamiz. Uchaman mana. Ikkilab ketmasa kachik suv qoladi. Sen arara dur. Oq parilarni so'raganlarga. İçide bitti gibrit var ege. Bu hem uzige yarışa bir anakası var e. Keramatı dedim. Hemen ake mallarım hazır. Çarçakı çıkmayken kurum mu yaptı dedi. Ne ki? Daha halis bir iki günde. Havalan var satılıp gitsin o. Çıralı bir kitadı. İşler takım iyiydi zor. Zaten barını görüstüğümüz orta. Yaşırıp koyup. Et okkanız öyle. Çolağı bulsa. Aksanlan yanı bulsa. Bir kız bulsa. Koladı o. Vermedi var o. Yiğit duruş gene arsa gerekiyor. Bana. Orkalar ya. Zor yani. Bunu bir yürü kızıyla ki aldı tarafından kursu oramızı. Yem verin. Haydi öyle. Bula hayran. Ne meyve okkan bilmeyi yaptı bu. Yürü yürü geldiler de. Doğru mu bula? Kara kara kara. Bularning narxi necha million boshlayapti? Odilaga 10 milliondan 15 yarim millionga chiqib beraman. Bularniki? Bularnikini. Quyusi yo'q olgan odamgacha. Hammasini bir joyga olgan odamga. Necha million bundan o'ylab, dastlabkasini qilaylik do'stim, biz ayni tutib qo'yamiz. Eshitasizmi? Mana do'stlar, ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Yurg'izinglar bitta, bular turib qoldi anaqa. Kechiq, bu qilib olsaylik. Sayıyorumuz. O, bana. O, bana kara kara karayın. Bu ne bana ne çatışken bunda? Bu, ege indi uyadı Kazakistan'daki bunu limuzin indi çatışken diye şeydi. Oza avlik ol, smeşin diye, okey? Smeşin diye? Smeşin diye avlik ol. Bana. Bula, kiçkin toyları neç bile mesela ben bula? 10 milyondan başlanır. 10 milyondan 15 yarım milyon geç, okey? Zor narsek ama. O, hamas torburcu fakat Maşın içeri çarptı de. Endi oke 500 kere kırıp geldi. Hayda hayda hayda. Tepip bozayım hayda. Bunların hemmesinin bir çoğu kalan adam gelse o sonu neçi baş bulan? 40 baş var. 40 da. Hemmesinin kalan adam gelse neçi bul? Hani bitirip, hani uzini bas alıp, nahtına var içti. Ben meyle alıp getir ama soğudu bulsun. O kalan adam berek tapsın. Ake 40 baş. Hemmesini bitti çoğu alamandım. Telefon qilishadimi yo kelib baraka berishadimi? 13 million 300 ming xayri bor. Xayri bor. 13 million 300 dan o'tib berasan? Xayri bor. Qatgacha dastavka? Okay, dastavkamizni hop. Buxorogacha qilib beraman o'zimni yonimdan. Xorazmlik akalarimiz kelib, nimaga endi Buxorogacha qilib berasan? Bizachi? Bizaga qilib bermaysanmi ukam deysa, endi okay, Xorazm uzoq joy. Ularga ham yordam bo'lsin, dastavkani o'rtadan qilib beraman. 50 50. 50 50. Okay. 3 milyon olsa 1,5 milyon. 1,5 milyon yanımdan beraman. Okay? Tamam abi, tamam bana. Sıfatları gelin. Karayla. Vada kılınken şu 500 boş bu kalandan. 98'de geldi, okey? 98'de geldi. 98'de geldi. O da kalsın 2-3 günde kogani hem kırıp geldi. Vamo kare, vamo kare. Erginen de kare, vamo kare. Okey. Molla, misal için çarçakı çıkma kendine hem sıfat bulup durup dedi. Bir kaptadan ki cevap veremez, koptu bu kalandı. O da kalsın ki. Bir kaptadan ki. Avalan var, bir kaptaki kalmasın, iyi gelsin kursun, koptu bu kalandı. Ha, uyadı. O gün adam tasavvur kalan. Çünkü böyle pilim. Orta ola. İçide var, bitti ki de aralaşken. Atak aslı onu pilim bana. Kottalarını hem kursatıyla bari gel ki. Bana ki, bitti. Kottamızdan bari ki, misal için. Bana, bize 15 yarım milyon narxi osmondan olib etmiyoruz aka. Kottalari ham bor ichida. 1, 2, 1. 10 ta 15 ta kottam bor ichida.
kelishsin, ko'rsin. Shunaqa bo'ladi, katta. Undan ham kattalarini hozir ko'rsatib beramiz. Sizdan bog'da o'vdik aka, pilminoylarni, kattalarini bularni. Qopdi, ha? Ha, nima bo'ladi degan ukalarimizga. O'sha videoni agar ko'ra olsa, ko'rsin. Ushnaqa bo'ladi, undan zo'r bo'ladi aka, xudo. 2 ta yo 3 ta oldingi videoda 43 mingdanmi, necha pullar dedik? Tarozga chiqarmadik, oyog'ida chiqardik. 20 milliondan 23,5 milliongacha chiqardik. 400 kilodan 700 kilogacha bo'lgan vesiydi. Ana shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi, xudo xolis. Avvalambor aka, ular ham so'yishga olmadi, boqishga oldi. Boqishga oldi aka. Dalshi. Aka, gap misol uchun nimaga mehr bersangiz o'zgaraveradi. Mehr bermasangiz o'zgarmaydi. Boqmasangiz o'zgarmaydi aka. Endi u yoqdagi anguslarni ko'rsatamiz ham. Anguslarni ko'rsatib qo'yamiz aka. Qani ketdik do'stlar. Aka, 8 millionligini ko'rsating. Aha. Mana. O, ana. Mana. O, mana yotibdi. 1 2 3 3 ta. 8 dan. Mana. Ko'raversin aka. Kelishadi, bizda yolg'on suvda yo'q. Mana mash qo'ramda turgan bo'lsa mana. Bittasida bel oqi bor, bittasida bosh oqi bor, bittasida hech qanaqa oqi yo'q. Kelishsin, ko'rishsin mana 8 milliondan, aka. 8 dan. Olishsin mana aka. Mana do'stlar. Ko'ringlar. Mana hurmatli obunachilar, tushib oldik anguslar qatoriga. Xo'p, mana. Ichida smeshinliklari ham bor. Yotganda qara tur. Bular necha bosh? Hop, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta bosh, o'zi 11 bosh. Bitta angus ta oldidan yugurib o'tib ketgani bor mana aka. O'shani ana qilinglik chiqar. O'rtalar buni onasi o'zi smeshinli, angusi urug'i qo'yilgan. Tushunyapsizlar? Mana urug' qo'yilgan angusi xullas tushgan angusdan mana. O'shani ko'rsatib ketamiz hozir. Ajoyib o'zi ham, ajoyib. Odilaga ichida 3 ta oq boshi bor. Mana. Angus kechatishgan. Mana mana shunday aytotirim. Agar bu ham yoqadi ukam deysa 11 ta bosh aka. 11 ta bosh. Endi odilaga buni mana ichidan mana angusni urib qo'yadi lekin. Men boru. Endi aka buni boqib ko'rmaganman, bilmayman. Siz endi ichida yuribsiz. Odilaga bu ichida 11 ta bosh molim bor. Xo'sh, yolg'on savdo qilib qo'ymaylik. Mana ichidan mana ichidan narx kecha deb aka. Xo'p. Mana 10tasini bir joyga dastavkasi shu mayli aytganing 50 yillik Xorazm Qoraqalpoq. Okay. 10 tasini bir joyga 14 million 200 mingdan. Dastavkasi 50 yillik olishsin mana olib ketsang aka. Kelishadi mana videolarni ham yamni ko'rsating aka. Xudo xolisi bitta joyga bitta yurg'izing. Oladigan akalaringiz bo'lsa ko'rishsang aka mana limuzinga chachishgani ham bor ichida. Mana aka. Xudo xolisi uyaltirmaydi hech qaysi. Endi bu Angus okay o'zi qimmat bo'lar ekan-da. Endi biz ham obunachilardan kelgan talablarga ko'ra olib keldik aka. Klientlarga qaraganda. Joyida qimmat o'rtoq. Mana aka. Xudo xolis hammasi aka bormasa bor deydiganda. Prosta charchoqlari chiqmagan mollarimizni hali aka. Odil aka mana bu qo'ramizni. Bu qo'ramizda aka ichida eng kattasi 18 million so'm. Eng kichkinasi 15 million so'm. Menga qara, boqma narxida tarozga nech bilan qo'yib beraman? Bularni tarozga hozir qo'yib beraman. 5 kunda kirib keldi odilaga, hech nima yemay, ichmay. Dalada bormi tarozga qo'yadigani? Dalada 5 ta dona bor, ko'rsataman aka. Ko'rishsin mana aka. Hop, mana uni bittani, misol uchun 14 million so'm qo'yib beraman. Qaysi turibdi bizga? Mana oq bosmaman. Mana aka. Ko'rib olursin. Aka, bu qoramda 18 milliongacha ko'p molim yo'q, 1 2 3 4 ta molim bor 18 million. Qolgan aslami 16 million, 15,5 million, 14,5 million sotiladigan mollar aka. Hammasini bir joyga nech pul savdo qilamiz? Nechta bu yerda? Xo'p, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 ta odilaga. 20 tani bitta joyga olaman degan aka-ukalarimizga aka misol uchun 18, 17, 16,5 million ham bor ichida ko'rib olsadilar mollarni. 15,5 million so'm baraka aka. 15 yarimdan ha? Baraka aka. Dastavkasi to'g'ri. Dastavkasi o'rtada aka. Kelishsin mana olib ketishsin aka. Mana. Lekin zo'r. Endi qayerdan mol olasizmi, sigir olasizmi, buqa olasizmi? Tekshirib, sog'lomligiga. Angustlarni bitta orqalarini ham olib qo'ying aka. Garantiya beradigan joydan olishingizni tavsiya beramiz. Telefon raqamlarimiz ekran ostida bo'ladi o'rtoqlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ani 5 dan ko'rsatib ketamizmi? Ketdi aka. Erinmaylik. Bizlar nima ketdi? Mana do'stlar. Biz ketdik endi.